Bir necha yillardan buyon yog'ingarchilik mavsumida Toshkent ko'chalari mana shunday ahvolga tushib qoladi. Chunki shahar drenaj tizimlarining ko'p qismi SSSR davrida qurilgan va mustaqillik davrlarida ko'pchiligi yangilanmagan. Yog'ingarchilik mavsumida Toshkent shahrining ayrim ko'chalarida suv toshishi bilan bog'liq ko'ngilsiz holatlarni bartaraf etish maqsadida irrigatsiya tarmoqlarini ta'mirlash ishlari amalga oshirilishi rejalashtirilgan. Deyiladi 2019-yilda bahorgi mavsumda kuzatilgan noqulay vaziyatlar izohlangan hokimlik xabarida. Shuningdek, shahar hokimiyati mavjud vaziyat uchun bundan 3 yil oldin ham aholidan uzr so'ragan va muammolarni bartaraf etish uchun maxsus shtab tuzilgan. Ammo hozir 2022-yil, muammolar esa hali ham hal etilmadi. Aynan 2019-yilda mening fikrim jamoaviy murojaatlar portalida Toshkent shahar drenaj tizimlari bugungi kun talablariga javob bermasligi sababli ularni yangilash taklifi berilgan. Toshkent shahar hokimiyatining bundan 3 yil avval ayrim ommaviy axborot vositalariga ma'lum qilishicha, Toshkent shahridagi quvurlar ortiq bunda yog'ingarchilikka dosh bera olmaydi va kapital ta'mirga muhtoj. Ularni butunlay ta'mirlash uchun esa 60 million dollar miqdoridagi mablag' kerak. Shuningdek, aholi tarafidan tashlanadigan maishiy chiqindilar, noqonuniy qurilishlar va ayrim mansabdor shaxslarning sansalorligi Toshkent shahar ko'chalarida suvlarning toshishiga sabab bo'lmoqda. Bino inshootlar qurilishi, shuningdek yo'l va ko'prik qurilishi uchun ruxsat beradigan tashkilotlarga maxsus irrigatsiya tarmoqlarini nazorat qilish uchun qat'iy talablar qo'yilmagan. Shunday bir qator sabablar tufayli bugun shahrimiz ko'chalari Venetsiyadan farq qilmay qoldi va bu odamlarga turli noqulayliklar tug'dirmoqda. Yo'llardagi suv toshish holatlari sizga qanday noqulayliklar keltirib chiqarmoqda? Bilib turibsiz-ku, hammaga noqulaylik keltiryapti-ku. Bitta menga emas. Mana shu yog'ingarchilik davomida mana shu narsa kuzatilib turdi. Sabab nimada deb o'ylaysiz? Ariqmi yoki? Sabab endi buni mutasaddid o'rtalanmalar biladi hammasini. Kanalizatsiyalar to'g'ri yo'lga qo'yilmaganda. Endi turuv aro toza bo'lmagandan keyin suv tiqilib qoladi-da. Qancha vaqtdan beri bunaqa holat kuzatiladi sizlarda? Mana yomg'ir boshlangandan beri shu ahvol. Biz ishxonamizga kira olmaymiz birinchidan. Keyin hamma yo'l loy, klientlarimiz kira olmaydi. Bu bahordan boshlanadi. Qishim bilan davom etadi. Shu yozda bir 3 oy 4 oy bo'lmaydi suv. Qolgan hamma vaqt suv bo'ldi. U turbalar zabitda bo'lib qolgan. Keyin bir tozalash kerak, narsa qilish kerak. Bu nima degan narsa? Ну видите, как построили. Смотрите. Слива нет. Вода стоит, блин, конечно, как его будет? Никакого слива нету. Надо дренажную систему делать, блин. Это уже целую неделю так здесь стоит, блин. Поэтому пусть делают. Siz deyasiz. Yo'llarni bir amallab chetlardan o'tyapmiz, boshqa iloji ham yo'q. Yaxshi bo'lardi, mana bu yopib tashalgan ariqlarni ochib, quvur tizimini o'sha rivojlangan mamlakatlardan o'rganilganda. Aholiga oson bo'lar. Biz yoshmiz, o'tayapmiz. Yosh insonlar, yosh bolalarga qiyin. Endi bu birinchi marta emasmi singlim? Yo'lovchilarni oyoq kiyimi xul bo'lib, uyga yetguncha sovuq o'tib shamollashi mumkin. Ayniqsa suv toshgan ko'chalarda harakatlanish mashinalarga ham shikast yetkazishi mumkin. Yo'llardagi bunaqa suv toshish holatlari haydovchilarga qanaqa noqulayliklar keltirib chiqarmoqda? Ancha noqulayliklar keltirib chiqaryapti. Yamalarni ko'rilmayapti. Mashinaga birinchilikka zarar yetadi. Ikkinchilikka piyodalar yurayotgan paytda suv uchrayapti. Shunaqa bo'lyapti. Juda muammo bo'lyapti shu narsa. Shaharda hamma yeri shunaqa bo'layotibdi. Mana ko'rib turibsiz, mana ahvolni. Vashetta hamma narsa noto'g'ri, yeri ham anaqa-da. O'ylab turasi chuqur boqmagan o'shanga suv yiqilyapti-da. Mashinaga qanaqa ziyon yetkazadi bu? Qadovoyan ketkazadi. Balonni ketishiga sabab bo'ladi. Foydasi bormi shu? Men aytganim bilan bitib qoladimi? Deyman, yaxshi emas mana toshchi. Mana shunaqa bolalar o'ta olmaydi maktabga. Mashinalar mana shunaqa o'ta olmaydi. Yomg'irda mana bolalar umuman o'ta olmaydi bu yo'ldan. Mashinaga qanaqa ziyon yetkazadi bu? Mashinaga chuqurligi bor uni. Balonlarimiz mana yaxshi bo'lmayapti, o'ta olmaydi. Eskirgan drenaj tizimlarini yangilash vaqti kelmadimi? Toshkent shahar hokimiyati yana necha yil davomida mana shunday holatlar uchun faqat uzr so'rab qutiladi. Afsuski, Toshkent shahar hokimiyati matbuot xizmatiga qilgan qo'ng'iroqlarimiz javobsiz qoldi.